Hayot insonga turfa sinovlarni tayyorlab qo'yadi. Kutilmaganda yonginangda yurgan insonning hayotdan ko'z yumushi esa shubhasiz dilingni vayron qiladi, g'amga soladi. Safdoshimiz, hamkasbimiz, samimiy va dono ayol, mahoratli teleboshlovchi Nozima Mahmudova endi oramizda yo'q. Nozima avvalo tarbiyasi, madaniyati, bilimi, ishga munosabati bilan hammaga o'rnak, barcha havas qilsa arzugulik inson edi. O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi xususan yoshlar telekanalidagi faoliyati davomida u nafaqat hurmatga munosib kasb egasi sifatida, balki hammaga birdek yordam qo'lini cho'zadigan, yoshlarga namuna bo'la oladigan ijodkor sifatida iz qoldirdi. Undan faqat yorqin efirlar, yaxshi xotiralar qoldi. Yoshlar telekanali va yangi davr jamoasi marhuma hamkasbimiz Nozima Mahmudovaning oila a'zolariga va yaqinlariga hamdardlik bildiradi. Deydilarki, seni ko'rganda ko'zlarimda yonar jonli o't. O'sha o'tning yolqinlarida sendan o'zga bor narsa unut. Mudom dilga sodiq ko'zlarim. Haqiqatni ko'mish qiyin. Ko'zlarimda, qonimda kezgan o'sha sevinch, o'sha olov sen. Mayli, o'zing mendan uzoqda, lekin dilning o'ti bo'lib qol. Mening kuyim emas tuzoqda. Sher kerakmi? Jon kerakmi? Ol.